Chempionlar Ligasi uchrashuvlarida eng ko'p g'alaba qozongan top 7 ta klublar. 7-o'rin. Italiyaning eng zo'r klublaridan biri bo'lgan Milan 138 marotaba uchrashuvlarda g'alaba qozonishga erishgan. 6-o'rin, Liverpul. Liverpul Chempionlar Ligasi uchrashuvlarida 154 marotaba g'alaba qozonishga erishgan. 5-o'rin, Juventus. Italiyadan Juventus 157 marotaba Chempionlar Ligasi uchrashuvida g'alaba qozonishga erishgan. 4-o'rin, Angliya Premyer Ligasida Manchester United 161 ta uchrashuvlarda g'alaba Chempionlar Ligasida. Top 3 talik eng ko'p muxlislarga ega bo'lgan klublar. Barselona 214 marotaba Chempionlar Ligasi uchrashuvlarida g'alaba qozonishga erishgan. Ikkinchi o'rin esa Bavariya. Bavariya 248 marotaba uchrashuvlarda Chempionlar Ligasida g'alaba qozonishga erishgan. Birinchi o'rin esa qirollik klubi bo'lgan Real Madrid 305 marotaba Chempionlar Ligasi uchrashuvlarida g'alaba qozonishga erishgan yagona klub. Va bu rekordlar 2025-yil noyabr oylariga tegishli. Klublar yana g'alaba qozonib, bu rekordlarni yangilab boraverishadi. Bu aynan hozirgi noyabr oylaridagi rekordlardir. Va siz qaysi klubga muxlislik qilasiz? Kommentariyada kutaman har doimgidek. Bundan ham qiziqroq videolar profilda, bemalol o'tib ko'rib, obuna bo'lib qo'yinglar.